Assalomu alaykum, mana Bulung'ur ahli, mana bugun Bulung'ur Fozil Yo'ldosh Ergin ahli mahallasidagi yana bir obyektimiz bitgan. Bu obyektimizga mana yon taraflari qora g'ishtlar bilan, o'rtalari sariq g'ishtlar, tepalariga ham mana bularga o'zgacha bir stil bilan chiqarilgan, ichki taraflariga ham bitta baho berib qo'yasizlar. To'xtab, to'xtab. Aa, bundagi har xil usuldagi va tunikafonga qarang, bu burchaklar, ugoloklar, bu taraflariga qarang, bu qanday go'zal chiqqan. Chet eldagi yurgan musofir akalar, musofir opalar mana shunday fasonlarni tanlasangiz, uylaringizning tashqi ko'rinishi mana shunday bo'ladi.